onani haqqini ado qilgan mart bormishdi. Onani bolasini dunyoga keltirayotgandagi to'lg'oq dardini azobi inson tanasidagi 20 ta suyakni sindirgandan battar azob beradi deyapti. Bitta suyagi singan inson qaysi ahvolda yashaydi? 2ta 3ta suyagi singan inson qaysi ahvolda yashaydi? Endi 20 ta suyagi singan insonni hayotini, yurishini, turishini ko'z oldingizga keltiring. Onalar mana shuncha azobni tortib tug'ar ekan. Endi aqlimizga, vijdonimizga savol qilaylik. Agarda onalarni xizmatiga pul to'lashlik mumkin bo'lganda, birorta mana shu yerda boyvachcha bormidi onani haqqiga? Onani xizmatiga pul to'lab beradigan bir boyvachcha bormi? Milliarder bormi dunyoda? Qancha do'stlarimiz bor edi bir ko'z oldimizga keltiraylik hayotda. Lavozimda yurganimizda pullarimiz ko'p paytda qancha do'stlar bor edi? Qani endi u do'stlar? Haqiqiy do'st bu ota-ona. Boshingizga davlat kelsa haqiqiy suyunadigan, haqiqiy boshingizga g'am kelsa g'am chekadigan do'st bu ota-ona. Qaysi birimiz hamdi sano etyapmiz? Hojatdan chiqdik, tahoratlarni qildik. O'zimiz salomat, ota-onamiz salomat, ayolimiz, xotin, bola-chaqamiz salomat. Vaholanki kecha kechqurun, bugun kunduzi otasiga, onasiga, farzandiga, o'g'liga, qiziga tez yordam chaqirib, skoriy chaqirib, hozir balnisada, reanimatsiyada yotgan eshiklarda kutib o'tirganlar qancha? Bizga bundoq sinovlar bo'lmadi. Alhamdulillohga arzimaydimi? Yurtimiz tinch, alhamdulilloh, tiq etgan narsa yo'q. 2000 km nariyoqda ahvol chatoq, boshidan o'qlar uchib o'tyapti. Qo'shnisining uyini kechqurun bomba tushib, oilasi bilan qirilib ketdi. Biz alhamdulilloh demaylikmi bu tinchlikka? Dasturxonni ko'ring azizlar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning dasturxonlarida mana shu sizu bizlarni dasturxonimizdagi narsani qanchasi bor edi? Bu narsalarni qaysi birini tanovul qildilar? Olamni sayyidi bo'lgan zotni dasturxonlarida yo'q narsa sizu bizlarni dasturxonimizda turibdi. Alhamdulilloh deyap. Muso payg'ambar onalari o'tgan ekan. Onalarni ko'ribdilar, Tavrotdan tilovatlar qilib, duo qilib, shunda qabristondan chiqsalar, Xudoy taolodan vahiy kelgan ekan. Ey Muso, bugundan boshlab o'zingizni ehtiyot qiling degan ekan. Ey Parvardigor, san bilan ko'p gaplashdim. Bir marta shu gapimiz orasida o'zingizni ehtiyot qiling demagan eding. Nima uchun aynan onam o'lgan kuni o'zingizni ehtiyot qiling deyapsan Parvardigor degan? Xudoy taolo, ey Muso, siz erta bilan uyingizdan ko'chaga chiqib ketganingizda Parvardigoro, Muso o'g'limni o'zingga omonat topshirdim. Yo'ldagi ofatlardan, yomonlardan asragin, bag'rimga salomat keltirgin deb duogo'yingiz bor edi. Mana shu duo sababidan sizni ko'p shikastlardan saqlayotgandim. Bugundan boshlab o'zingizni ehtiyot qiling deb ogohlantiryapman degan ekan. Ilohiy kitoblardan Tavrotni qo'llariga qabul qilgan zot onani duosiga muhtoj ekan. Sizni bizlar kim biz endi payg'ambarni oldida? Yo sizni bizlar muhtoj emasmizmi ota-onani duosiga birodarlar?